Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni kuzatuvchi akalar, ukalar. Yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Hammalaringga omad tilagan holda bugun jicha video qilib beraylik dedim. Akalar, qamish tashadim. Qamish biroz qurib qoldi. Keyin ko'rsam tera shoq tashagan mimmat yaxshi ekan akalar. Ilon baliq to'g'risi salqinda panajod yaxshi ko'rargan akalar mana. Mana shu tashaganimga 3 kun 4 kun bo'lib qoldi. Bironta ilon baliq ko'rinmayapti to'g'risi. Mana omad tagiga qo'ydi, kirib olishib. Men kuzatdim erta bilanda o'sha bog'da bular ko'payish jarayonida ekan bular. Oziqani to'g'risi yeb yemashdan bo'lib yurishibdi bular. Biroq ko'payadigan payt yemas ekan. Shu ustalarga telefon qilib bilib turibman. Akalar, bitta ilon baliq patela bo'ldi bizda. Bitta baliq, ilon baliq o'ldi. 5 dona qoldi. 5 dona ilon baliq qoldi. Bilmadim nima sabab bo'ldi, lekin suvda mana yangilab turibman. Bir ishda kunda suv qo'yib yangilab dvijeniya bo'lib turibman bunday holat. Bular akalar ilon baliq hozir ko'payish jarayonida xudo xolasa. Lichinga baliq tashadim. Keyin baqa olib kelib ushlab tashadim. Baqani yaxshi edi. Ilon baliq mayda lichinga baliqdan yurib ushlab keldim. Zakanlardan karas. Mayda baliq ushlab kelib tashab qo'ydim, ammo ushlab yeyishyapti. Yaxshi. Xudo xolasa mana shu holatda turibdi endi. Niyatimiz bog'da endi eson-omon lichinkalar oshirib olsak, alohida hovuz quyib, shu mayda lichinka baliqlarni olish, bo'sha ko'chirish maqsadimiz. Akalar, kim boqayotgan bo'lsa mana shu holatda endi hozircha tashab qo'ydim tera shoqlarni. Ancha effekt yaxshi bo'lyapti. Ilon baliqlar ko'rinmayapti mana. Shu ko'rdim, o'sha tagiga bir bo'lsa ular o'sha biz bilan bir xilof kelgan sheriklarni nimasi o'sha lichinga buni harakatini qilibdi. Kira qo'yib kuzatib boryapman. Baliqchalar yuribdi. Akalar, hammalarga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'ling, yaxshi qo'yinglar. Xudo xolasa endi bag' endi ko'payish jarayonida bo'lsa, lichinkalar chiqib qolsa, yana bir xudo video qilamiz. Akalar, kanalni kuzatib boringlar, qiziqarli like bosib, tarqatib qo'yasizlar endi. Eng yaxshi yo'li bu shoq ekan akalar, mana tera shoqi. Bironta baliq haligi obto'da qolmas ekan, tera shoqida kirib olib, damni olib yotaverar ekan. Mencha ko'proq tashab qo'ydim. Endi hamma holatiga qarab tashaveradi. Ammo ilon baliq salqinda yaxshi ko'rar ekan. Obto'dan qoshlama hammasi. Salomat bo'linglar.